Jahondagi so'nggi vaziyat. Turkiya BRICS'ga a'zo bo'lishini xohlaydi. Bu masala Rossiyada vazirlar yig'ilishida muhokama qilinadi, dedi Tashqi ishlar vazirligi rahbari Xoqon Fidan. Agarda Xitoy orolda kuch ishlatsa, Biden AQSh harbiylarini Tayvanga olib kelishga ruxsat beradi. Ommaviy axborot vositalari. NATO Yevropada Rossiya bilan yirik quruqlik urushi boshlangan taqdirda Amerika qo'shinlari va zirhli texnikalarni olib o'tilishi mumkin bo'lgan yo'nalishlarni ishlab chiqmoqda. Bu haqda Telegraf nashri xabar berdi. Nashrning manbalariga tayanib xabar berishchi, Norvegiya, Niderlandiya, Italiya, Gretsiya yoki Turkiyadagi portlardan biri orqali askarlar va qurol-yarog'larning yetkazilishi rejalashtirilgan. Quruqlik orqali yo'nalishlar quyidagicha bo'ladi. Shvetsiya va Finlandiya orqali Rossiyaning shimoliy g'arbiy chegarasiga, Germaniya va Polshadan Belarusga, Sloveniya, Xorvatiya, Vengriyadan Ukrainaga, Bulgariya hamda Ruminiyadan Dnestr bo'yigacha, Turkiya, Bulgariya va Ruminiyadan Odessa tomon. Ukraina qurolli kuchlari ehtimol Qrim ko'prigiga hujum qilishga hozirlik ko'ryapti. Bu haqida Germaniyaning Bild nashri xabar berdi. Aytilganidek, nashrga ko'ra, paromlarga hujum Qrim ko'prigiga yaqinlashib kelayotgan hujum belgilaridan biridir. Buyuk Britaniya Livan rasmiylarini iyun oyi o'rtalarida Isroil hujumi sodir bo'lishdan ogohlantirdi. Norvegiya armiyasi qo'mondoni Erik Kristoffersen NATOga Rossiya bilan to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvga tayyorgarlik ko'rish uchun atigi 2-3 yil bor, deb ma'lum qildi u. Washington Kiyevga mojaro avj olishidan haddan tashqari qo'rquv tufayli Rossiyaga Atakams raketalari bilan hujum qilishni taqiqladi, deb yozmoqda Newsweek AQShning Yevropadagi sobiq armiyasi qo'mondoni General Ben Hodgesga tayanib. AQSh rahbari Joe Biden AQShning janubiy chegarasini noqonuniy kesib o'tgan muhojirlarga boshpana berishni vaqtincha taqiqladi. Men janubiy chegaramizni noqonuniy kesib o'tgan muhojirlarning boshpana olishiga yo'l qo'yilmaydigan chora-tadbirlarni e'lon qilaman. Qo'shma Shtatlarga qonuniy tartib orqali keluvchi muhojirlar uchun boshpana olish imkoniyati hali ham mavjud. Ushbu choralar chegarada nazorat o'rnatish va migratsiya jarayonini tartibga solishga yordam beradi. Cheklovlar rasmiylarga Qo'shma Shtatlarda bo'lish uchun qonuniy asosga ega bo'lmagan shaxslarni tezroq chiqarib yuborish imkonini beradi. Shu bilan birga, taqiq hamrohsiz bolalar va odam savdosi qurbonlari uchun gumanitar istisnolarni nazarda tutadi. Cheklovlar mamlakatga noqonuniy ravishda kirishga urinadiganlar soni bizning tizimimiz samarali hal qila oladigan miqdorga kamaygunicha amal qiladi. Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo bilan transport koridorlarini rivojlantirishga 10 milliard yevro sarmoya kiritadi. Yevropa Ittifoqining Tojikistondagi delegatsiyasi bayonotida aytilishicha, Yevropa Ittifoqi xalqaro hamkorlarning birgalikda hissasi sifatida Markaziy Osiyoda barqaror transport aloqasiga 10 milliard yevro sarmoya kiritishni rejalashtirmoqda. Isroil Milliy Xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvir G'azodagi har bir uyda Al-Aqso masjidining surati bor. Biz ularning eng muqaddas joyga kirishimiz kerak, deb ma'lum qildi u. Siz falastinliklarning jonini qurbon qilyapsiz. Mahmud Abbos Ali Xomanayini keskin tanqid qildi. Falastin ma'muriyati rahbari Mahmud Abbos Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanayini Hamasning Isroilga qarshi hujumini olqishlagan bayonotini tanqid qilib, bu Falastin davlatining yaralishiga yordam bermasligini aytdi. Eronning ruhiy yetakchisi Xomanayining so'zlari uning minglab falastinliklarning qurbon qilishga va butun Falastin hududini yo'q qilishga tayyorligini yaqqol ko'rsatib turibdi. Ammo bu poytaxti Sharqiy Quddusda bo'lgan Falastin davlatini yaratishda hech qanday yordam bermaydi, dedi Mahmud Abbos. Hamas rasmiysi Usama Hamdan Isroil asirlarni olib, keyin urushni davom ettiradigan bosqichni xohlaydi. Isroilning munosabati G'azodan chiqib ketish va urushni to'xtatish emas. Baydenning aytganlari Isroil istaklariga to'g'ri kelmaydi. Yakuniy sulhni ta'minlaydigan kelishuvni qabul qilmaymiz, dedi Usama Hamdan. Sloveniya parlamenti mustaqil Falastin davlatining tan olishini ma'qulladi.
Isroil AQSh bilan 25 ta F-35 qiruvchi samolyotini yetkazib berish bo'yicha 3 milliard dollarlik shartnoma imzolaganini ma'lum qildi.